O'zbekim aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekim aviakassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoni barcha mamlakatlariga aviachipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2 chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekim aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Oq uyning pozitsiya va fikrini izohlash uchun axborot tarqatadigan Wall Street Journal agentligini 2 may kungi xabariga ko'ra, Xitoy Xalq Respublikasi Rossiya uchun Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan Pekinga belgilab qo'yilgan barcha qizil liniyalarni kesib o'tib, rasman Amerika Qo'shma Shtatlari bilan endi harbiy to'qnashuvga tayyorligini bildirdi va Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinkin Si Szinping bilan Xitoydagi uchrashuv ham endi tomonlar o'rtasida yuzaga kelgan ziddiyatni yumshata olmaydi. Wall Street Journalni aniq sanasi bilan qayd qilishiga ko'ra, nima emish, Joe Biden Xitoy uchun 2022 yilni 18 mart kuni maxsus qizil liniyalarni belgilab bergan ekan va unga ko'ra Pekin Moskvadan Ukrainadagi urush o'z yakuniga yetkunga qadar imkon qadar uzoqroq turish kerak edi. Biroq Xitoy Biden belgilab bergan qizil liniyaga bor yo'g'i 1 yil amal qildi. Wall Street Journalni bildirishicha, Pekin 2023 yildan boshlab Moskvaga u so'ragan barcha harbiy texnika va snaryad, shuningdek, dron bilan raketalarni yetkazib berdi. Rossiyaga Xitoydan yetib borgan qurollarni asosiy qismi esa frontda aynan NATOni instruktorlari va harbiylarni yo'q qilish uchun, shuningdek, G'arbni tanklarini yo'q qilish uchun qo'llandi. Wall Street Journalga ishonilsa, Washingtonda Pekinni Moskvaga qurol yetkazib berganini isbotlovchi o'nlab emas, yuzlab dalillar bor va bu dalillarni Antony Blinkin shaxsan o'zi Si Szinpingga ko'rsatgan. Ammo Pekin Rossiya uchun qolaversa, Tayvanga Qo'shma Shtatlarni qurol sotayotgani uchun chekinmasligini bildirgan. Bu esa Pekinni Washington bilan qurolli to'qnashuvga tayyor ekanini ko'rsatadi. Wall Street Journalning xulosasiga ko'ra, Oq uy endi jahon minbaridagi ilgarigi o'rnini qaytarish juda qiyin bo'ladi. Sababi xalqaro maydonning nazorati allaqachon bir necha davlatga bo'linib ketdi. Bularga yaqqol misol sifatida Rossiya, Xitoy, Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirliklari, Hindiston, shuningdek Eronni ko'rsatish mumkin. Wall Street Journalga ko'ra, yuqorida nomlari eslatilgan davlatlar xalqaro maydonda ayni paytda Qo'shma Shtatlardan muhim rol bajarmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari esa boshqaruvchidan Ukraina urushi sababli oddiy o'yinchiga aylanib qoldi. To'g'rirog'i Putin tomonidan oddiy o'yinchiga aylantirildi va bu ketishda Oq uy o'yindan hali haydab chiqarilishi ham mumkin. So'nggi gapga esa tushungan tushundi. Endi Rossiya armiyasini Robotinaga o'rnatgan bayrog'i haqida qisqacha axborot beramiz. RBKning Ukraina bo'limiga ko'ra, 2 may kuni Rossiya armiyasi Zaporojye yo'nalishidagi Robotino qishlog'iga o'z bayrog'ini o'rnatgan. Ma'lum bo'lishicha, Ukraina armiyasi qishloqni shimolini uzoq muddat mudofa qilgan va yirik yo'qotish, shuningdek, qo'shimcha yordam yo'qligi sababli qishloqni Rossiyaga topshirib, chekinishni ma'qul topgan. Bild agentligining muxbiri Yuliy Rapkin axborotiga ko'ra esa Rossiya frontda haftasiga 2 kilometr strategiyasi bo'yicha harakat qilishga o'tdi. Bunda Rossiyaning Ukraina frontidagi barcha bo'linmalari birlashib, Ukrainaning ichkarisi tomon 1 hafta ichida 2 kilometr kirib bormoqda. Kiyevni mudofada qolgan qismlari esa hududlarni navbatma-navbat Rossiyaga topshirishdan o'zga chora topolmayapti. Eslatib o'tamiz, 1 maydan 2 mayga o'tar kechasi Rossiya Odessaga raketalar orqali juda kuchli zarba bergani to'g'risida Ukrainani 1+1 telekanali xabar bermoqda. Ammo hozircha Rossiyaning Odessada aynan qaysi nuqtalarga zarba bergani va qurbonlar to'g'risidagi ma'lumot e'lon qilinganicha yo'q. Endi 2 may kunidan e'tiboran Kolumbiyani qonunan xalqaro miqyosda Isroil bilan barcha aloqa iplarini uzganiga oid ko'p kutilgan axborotga o'tamiz. Sanal Kolumbiya agentligining xabariga ko'ra, 1 may kuni Kolumbiya prezidenti Gustavo Petro o'zini xalq oldidagi chiqishida Kolumbiya ahliga shov-shuvli yangilikni bayon qilgan. Unga ko'ra, 2 may kunidan e'tiboran Kolumbiya Isroil nomli davlat bilan barcha aloqalarini to'xtatadi.
qildi va Isroil qachonki G'azodagi qirg'inga nuqta qo'yib, G'azo sektoriga keltirgan zararni Falastin xalqiga qoplab beradi, ana undan so'ng Kolumbiya bu davlat bilan aloqa qilish to'g'risidagi masalani ko'rib chiqadi. Aks holda 2 maydan so'ng Isroil Kolumbiya uchun dunyo siyosiy xaritasida yo'q davlatga aylanadi. Eslatma: Kolumbiya prezidenti Gustavo Patron bu qaroridan so'ng Isroil tashqi ishlar vaziri Israel Katz Gustavo Patroni antisemit deya aybladi. Biroq G'azodagi qirg'inga Isroil vaziri izoh berganicha yo'q. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.